Chichqonni, короче, o'ldirishni yangi usuli. Qorga olib chiqib, mana bu nimaga tutilganda muzlatib qo'yibdi. Sankt-Peterburg hamma joyda qor, sovuq, блядь. Qaysidir aqlli shu ishni erinmasdan qilganda. Chichqonni ana ushlaydigan nimasi ushlatgan, плюс tashqariga olib chiqib qor yog'ayotgan bo'lgan, qo'yib kirib ketgan. Qotib muzlab qolibdi-da. Buni qilish uchun bilmayman endi u odamda qanaqa kalla bo'lishi kerak. Erinmagan odam ekanda. Buni hozir shunday мусор ga tashlab ham yubormaganda, плюс erinmasdan olib chiqib, onang nimaga moshina ustiga qo'yib ketibdi. Kelsam. Inshaalloh ertadan, понедельник, ну, ertadan deyman, ertaga bozor, indinga понедельник 12 число dan ish boshlanadi. Albatta FMSda bo'lamiz. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Kimda kim chichqon ushlasa, endi bundan keyin shunaqa qilib o'ltirsanglar bo'ladi. Bu azoblash xizmati deydi.